Bitta дикий лангустин ber. Испанский balig'ingdan sovor tez tez. Очередь bilan olamiz xohlasangiz. Очередь chi bizada bo'lmagan shu paytgacha. Endi bo'ladi-da. Labbay. Shu yetmay turibdi. Xo'jayini aytgan bozorlikni qilgin-da, surib o'tdan. O'zing chiqib ketasanmi yo ko'tarib olib chiqib ketishsinmi mana shu yerdan? Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Nima xizmat? Mana yangi boyingga yetib qo'y, o'zidan ketmasin. Bizni soqqan soqqa yurayotgan paytimiz okingchi списка da ham bo'lmaganlardan xabari bormi? Ha, mani o'zim ham ko'zim ham to'q, tushundingmi? Tez aytgan narsalarimni solib ber, yo menejeringga telefon qilaymi? Birovlar ishini bitirolmaydimi yoki? Ha, qo'ysanglarchi, ertaga ko'z ko'zga tushadi-yu. Qayerdan tushadi? Mani уровень im emas-ku buni. Ha, bular sizga kerakli odam-u. Ha, bular bo'lsa, Aka, Bor uzr, ko'z qursin, ko'z. Mana tillichi suygi yo'q deb yomon-da. Okey, tez aytgan narsalarimni solib ber. To'xta, birinchi bularni ishlarini bitir. Ey, ishdan bo'shatib. Mashina bering, man itaray. Yo'q, men bozorlik qilaman, tanishganingizni hurmati. Aka, man bor ekanman, siz hech qachon avval itarib yurmaysiz, yarashmaydi sizga. Tushib olasizmi? Men sizni sekin olib yuraman. Akajon, iltimos shunaqa qilmang, bering. Mana xijolat qilasiz. Striploin, ribeye, wagyu, mirabbi go'shtlari американский. Bilamiz, bilamiz. Yo'q, noto'g'ri tushundingiz. Shularni olib bitta qo'l bola steyk qilib beraman o'zim. O'sha joyda aka ukachilikni to'xtatar ekanmiz-da. Qatta xato qildim men hozir. Birinchi man, keyin siz. Bering menga. Ortib. Assortimentni zo'r qilib qo'yibsizlar. Shunaqa mahsulotlarimiz Amerika, Yevropadan olib keltiriladi. Narxlari ham zo'r ekan. Zo'r. Hop, bir minut. Kassani oldida to'layman deb sharmanda qilib o'tiribman. Agar qo'lingizni cho'mchiga tiqadigan bo'lsangiz, kesib tashlay qolaman, aka. Yo'q, nima chiqa qolaman magazindan. Tinchlik nima bo'ldi? Aka ukam o'rtasiga aralashmang. Mabodo siz to'laydigan bo'lsangiz-chi, Mirab restorani bor. O'sha yerda mehmon bo'lmay ketmaysiz. Ha, mayli. Restoranda морепродукт, европейский кухня larni yorib yuborishadi. Steyk ham aytib qo'yganman. Uni buni qo'ying. Sizni bitta bitmayotgan ishingiz bor edi-yu. B deng, B deng. B. Ha, bitta o'sha ishingiz. Sizni hamchi bizga taqalgan bitta ishingiz bor edi. X deng. X. Hal bo'ldi o'sha ishingiz. Voy, J deng. Yo'q. J deng. J. Jinisi sizga o'tdi. Tilim qursin. Aka, M deng. M. Maldivga ikkita bilet mandan bor. O deng. O. Oling, yeylik mana buni.